dinga jicha taalluqli narsa bor prikol qilmanglar o bitta rasvo chiquvdi yuz dollarlik do'zaxda yuribdi besh ming so'mliklar jannatda yuribdi eshitgansiz nimaga bunaqa man do'zaxda san jannatda desa sani ehson qutida ko'rmaganmiz deb bittasi gapiruvdi bittasi gapiruvdi o'qisa tushib chiqdi tushdi deganda shu yerda minglab musulmon kulib o'tirgan yana shunga o'xshaganlarda yo'q biz bo'lmasligimiz kerakda bunday o'ylang dinimiz haqida gapirsak kulib o'tiramiz bizni millat haqida milliy qadriyat haqida mana an chiqib olib ikkita uchta guruhlar bor man mavizalarimda aytdim balkim eshitgandir shu bolalar insof bersin fursat qilsam lo'pma lo'p o'tirib bir gaplashmoqchiman o'sha bolalar bilan bir to'g'ri fikr bildirib do'stlar olloh sizlarga shunaqa iste'dod beribdi shuni xalqimizni minusiga emas pilyusiga ishlaydigan rollarda o'ynab beringlar o'sha yerda bilsangiz bizni milliy qadriyat va diniy qadriyatlarimiz mana do'ppi to'g'rimi lozim uzun ko'ylak keng ko'ylak ton to'g'rimi eng lo'h va xarib qishloqi odamni rolini o'ynaydigan aktyorga shu kiyimlarni kiygizib rol o'ynatishadi bilasizlarmi shunga e'tibor berasizlarmi bitta lo'x bolaga do'ppini qiyshq qilib kiyizadi to'n kiyizib bo'lib haligi xarib qilib og'zidan suv oqib bolaga o'xshab chiqaradi do'ppi to'n kiygan harb degani emas kelsin o'shalar oldimizga mana do'ppi kiyib o'tiribmiz nima tushuntirib qo'yamiz shunga shuncha xalq kulib o'tirib o'zimizni milliy va diniy qadriyatda erima qilib kulib o'tiribmiz qishloqni o zamondan eski orqada qolib ketgan bir lattabosh ayolni roliga uzun atlas ko'ylak kiygizib lozim kiygizib chiqarib qo'yadi hamma yo'qni yori <laughs> yuboradiganga <laughs> mini yubkada chiqartiradi nimasi bu nimaga biz o'zimizni o'zimiz ustidan kulyapmiz bunaqa qayerga qarab ketyapmiz bugun tug'ilgan kun to'ylar zagslarni <laughs> yevropa u g'arbdan kelgan uslubda o'tkazsak shamlarni bir balo qilib qarsay cholib qandoq bo'ladi bunaqa bolalarimiz xotiniga o'sha şey joyda uzuk taqib qayerdan topib oldikbiz bu narsalarni qayerdan kirib keldi bu narsalar ko'pchilik ichida xotiniga gul berib romantika pardani ichida bo'ladi uyni ichida bo'ladi hech kim yo'q joyda bo'ladi yoriong romantikani o'sha şey joyni olib keling ikki yuz dollarga buket qildirib onaxonga yuz ellik dollarga xotinga qiling bering kunda berin. bering lekin pardani ortida bering birov ko'rmasin birov bilmasin u narsani bugunchi bugun hamma narsa qanaqa bo'ladi zaksda qanaqa bo'ladi xotin qayerda turishi kerak gulni qanaqa beradi e biz shu darajada yerdan chiqib qo'ziqorin bo'lib qoldikmi endi xotin o'rnizda turi chapingizda turib boshingizda turmasa bo'ldi xotin turaversin qayizda tursin gulni bunaqa qilib berdi habi turishini qara san o'zing nimasansan unaqa bo'lmasligimiz kerak bolalar e'tibor beringlar mana shu narsalarga e'tibor bering bizni millatimizga dinimizga minus ishmi uni qilmanglar va kulmanglar u narsaga u emas bolalar etda o'tindinga shunaqangi millatini va dinini o'ylamaganlar keyin vatanini sotadi keyin millatini sotadi keyin dinini sotadi shular xudo saqlasin o'zimizni mana boshqa umuman biz uchun begona bo'lgan millatlarni qilig'ini qilib o'nga tushishga harakat qilyapti bolalar o'xshataman odatda bilasizlarmi hech kim kimmas inson o'zini kimgadir o'xshatishga harakat qiladi biz unaqangi millat millatmasmiz biz qo'ziqorin boshqasini nomi yozilgan spartka kiyib boshqa davlatni katta nomi yozilgan xursand bo'lib yuradilar yoz o'zbekistonlikni yoz man o'zbekiston grta kiy orqangda kata o'zbekiston bo'lsin o'zbek bo'lsin hop duo qilaylik allohim parvardigoroh hammamizni tovfiqi ibodatda hidoyatda o'zing bardavom qilgin adashtirmagin bu ehson to'ylarga sabab bo'lib turgan yoshlarimizni baxtli saodatli qilgin o'ylaganlardan ziyoda shirin va chiroyli hayot alloh nasib qilsin bu kelin kuyovlarni kelajagda ota onalariga rahmat olib beradigan kelin kuyov bo'lishlarini allohim o'zing nasib alain أحمد <سؤال> صلى